O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019 yil 6-sentyabrdagi professional ta'lim tizimini yanada takomillashtirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni asosida 2020-2021 o'quv yilidan boshlab mamlakatimizda ta'limning xalqaro standart tasniflagichi darajalari bilan uyg'unlashgan yangi boshlang'ich o'rta va o'rta maxsus professional ta'lim tizimi tashkil etildi. Viloyatda 11 tadan kasb-hunar maktabi hamda texnikum, 3 ta kollej, jami 25 ta professional ta'lim muassasalari faoliyat ko'rsatmoqda. Bugungi kunda iqtisodiyot tarmoqlari, shu jumladan to'qimachilik, konchilik, elektrotexnika, kimyo va boshqa tarmoqlar, qishloq xo'jaligi xizmatlar va servis, qurilish, tadbirkorlik sohalarini rivojlantirish bo'yicha keng ko'lamli islohotlar olib borilmoqda. Ushbu yo'nalishlarga kasbiy malakaga ega ishchi kadrlarni yetkazib berishda professional ta'lim muassasalarining o'rni bor. Ta'lim sifatini oshirish va ko'zlangan natijaga barcha sharoitlarga ega muassasa hamda moddiy texnik baza bilan erishish mumkin. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022 yil 7-apreldagi tuman va shahar byudjetlari mablag'larini jamoatchilik fikri asosida shakllantirilgan tadbirlarga yo'naltirish jarayonlarida fuqarolarning ishtirokini yanada qo'llab-quvvatlash to'g'risidagi qarori ta'lim tarbiya tizimini moddiy jihatdan mustahkamlashda katta o'rin tutmoqda. Mamlakatimizda yosh avlod kamoli yo'lida olib borilayotgan yangilanish hamda islohotlarga hamohang tashabbusli byudjet loyihasi barcha sohalar qatori ta'lim tizimida ham yangidan yangi imkoniyatlarga asos bo'lmoqda. Xususan loyihada professional ta'lim muassasalari ham faol ishtirok etmoqda. Joriy yilda viloyat bo'yicha jami 5 ta ta'lim muassasasi tashabbusli byudjet loyihasi doirasida 3.9 milliard so'm mablag'iga ega bo'ldi. Jumladan Xatirchi tumani kasb-hunar maktabi 800 million so'm, Navoiy pedagogika kolleji 1 milliard so'm, Navoiy shahar kasb-hunar maktabi 600 million so'm, Qiziltepa tumani 1-son kasb-hunar maktabi 560 million so'm, Kanimex tumani kasb-hunar maktabi 980 million so'mlik mablag'ni qo'lga kiritishdi. Tashabbusli byudjet loyihasining birinchi bosqichida g'olib bo'lgan professional ta'lim muassasalariga mablag'lar taqdim etildi va maqsadli sarflandi. Fikrimizni Xatirchi tumani kasb-hunar maktabi misolida davom ettiramiz. 800 million so'm mablag'ni qo'lga kiritdik. Ushbu mablag'lar to'lig'icha kasb-hunar maktabini moddiy texnik bazasini mustahkamlash uchun yo'naltirildi. Har qanday kasb-hunarni egallashda nazariy bilimdan ko'ra amaliyot ko'proq foyda beradi va ushbu kasbni tanlagan har bir kishi o'z ishining mohir ustasi bo'lib yetishadi. Mana shu kasb-hunar maktabida shu kungacha 20 dona eskursumdagi tikuv mashinkalari bilan bular foydalangan bo'lsa, bugun tashabbusli byudjet loyihasi da ajratilgan mablag'lar evaziga yana 9 dona yangi zamonaviy tikuv mashinkalari kelib qo'shildi. Ular bugun zavq bilan mana shu tikuvchilikning sir asrorlarini o'rganmoqda. Sarvinoxon, bu siz kabi tikuvchilikni o'rganishga bel bog'lagan qizlarni xursand etgan bo'lsa kerak, shundaymi? Ha, albatta. Yuqori bilim ko'nikmaga ega bo'lish bilan birgalikda o'z kasbimizni mukammal egallash uchun bizlarga zamonaviy turdagi tikuv mashinalari, gazlama uchun kerak bo'ladigan har xil turdagi dazmollar, tayyor bo'lgan erkaklar, ayollar hamda bolalar kiyimlari namoyish uchun manekenlar bilan ta'minlab berildi. Albatta, zamonaviy mashg'ulot uchun zarur bo'lgan barcha jihoz bilan ta'minlangan ta'lim dargohida tahsil olgan o'quvchining kelajak poydevori mustahkam quriladi. Shu maqsadda mazkur kasb-hunar maktabiga 19 dona so'nggi rusumdagi zamonaviy kompyuterlar jamlanmasi hamda 2 dona elektron doska keltirilgan bo'lib, ushbu jihozlardan foydalangan holda aqlli sinf tashkil qilingan. Bizga elektron bilimni berish uchun zamonaviy turdagi kompyuterlar, zamonaviy elektron doskalar, printerlar, skanerlar hamda havo haroratini mavsumga moslashtirib berish uchun konditsionerlarni o'rnatib berganidan minnatdormiz. Biz yoshlar shuni ayta olamizki, kelajakda IT sohasida yangicha dastur hamda texnologiyalarni yaratish yo'lida o'z hissamizni qo'sha olamiz. Shuningdek, rus tili darsining yangi va zamonaviy lingafon jihozlari bilan o'tilayotgani o'quvchilarning fanni yaxshi o'zlashtirishi va rus tilida nutq ravon bo'lishiga yordam beradi. Qaysi yo'nalish bo'lmasin, kerakli jihozlar yordamida amaliy mashg'ulotlar bilan dars o'tilsa, tarbiyalanayotgan kadrlar o'z sohasining mutaxassisi bo'lib yetishadi. Xususan, haydovchilarni olaylik. Haydovchi avtomobil vositasiga o'tirganda har doim xavfsizlik kamarini taqishi shart. Birinchi qoida. Bizning kasb-hunar maktabimizda yangi trenajyor apparat kelgan va yo'l harakati qoidalarini yanada yaxshiroq o'rganishimizga bizga yordam beradi. Transport vositasini qanday boshqarish, yo'l belgilarining vazifalari, amaldagi yo'l harakati qoidalariga rioya qilishni xonaning o'zidayoq o'zlashtirgan haydovchi avtomashinaga o'tirganda o'zining va boshqalarning hayotini asrash uchun yetarli bilimga ega bo'ladi. Yoki bo'lajak payvandlovchi ustalarni olaylik. Bugun talab yuqori bo'lgan sohalardan birini yaxshi o'zlashtirish uchun yangi uskunalar yordamida amaliy mashg'ulotlarni o'tayotgan o'quvchilar mohir mutaxassis bo'lib yetishishiga ishonchimiz komil. O'quvchilar darsdan tashqari bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish
maqsadida sport zaliga yugurishadi. Tashabbusli budjet loyihasi hisobidan keltirilgan yangi anjomlar esa ularning sportga bo'lgan qiziqishlarini yanada oshiradi. Bugungi kunda sog'lom turmush tarzini barqaror toptirish maqsadida biz yoshlarning qiziqishimizga qarab sportning barcha turdagi sport jihozlari bilan ta'minlandi. Biz bu sharoitdan bilim olayotganimizdan behad minnatdormiz. Qatirchi tumani kasb hunar maktabi kutubxonasida 30 mingdan ortiq turli badiiy ilmiy adabiyotlar mavjud va mana shu tashabbusli budjet loyihasi doirasida bu yerga yana 300 dan ortiq qo'shimcha qiziqarli badiiy adabiyotlar jamlanmasi keltirildi va albatta bu kasb hunar o'rganayotgan o'quvchilar vaqtini mazmunli o'tkazishi, ilm egallashi, badiiy adabiyotlardan bahramand bo'lishiga katta yordam berdi. Tashabbusli budjet loyihasi doirasida ta'lim muassasasi zamonaviy qiyofa kasb etgan. Moddiy texnik bazasi yanada boyigan ta'lim dargohlaridan yana biri Navoiy pedagogika kollejidir. Muassasa jamoasi 2022 yil mart oyida o'tkazilgan tashabbusli budjet loyihasi doirasida faol ishtirok etib g'olib deb topildi va qariyb 1 milliard so'm mablag'ni qo'lga kiritdi. Ajratilgan mablag'lardan 400 million so'mi o'quvxonalarni joriy ta'mirlashga, 600 million so'mi esa kollejning moddiy texnik bazasini rivojlantirish uchun sarflandi. Ya'ni kollejga 16 dona zamonaviy kompyuter, 10 dona noutbuk, o'quv va innovatsion xonalar uchun 2 ta elektron doska, ma'naviyat xonasi, faollar zali uchun maxsus jihoz va sovutgichlar shular jumlasidan. Bu yaratilgan shart-sharoitlar nafaqat o'quvchilarning yaxshi ta'lim tarbiya olishi, balki o'qituvchilarning ham sifatli ta'lim tarbiya berishi uchun katta yordam beradi. Kollejimizda o'quv amaliyot xonalari tashkil etildi. Bu amaliyot xonalari maktabgacha ta'lim tarbiyachisi yo'nalishi uchun tahsil olayotgan o'quvchilar uchun kerakli bo'lgan barcha shart-sharoitlar yaratildi. Xuddi o'sha bog'chadagi muhit tashkil etildi. Bolalarga qanday ta'lim tarbiya berishni to'liq mana shu kollejimiz binosida o'rganadilar va ular bemalol o'sha ishga kirganda ham o'sha amaliyot jarayonida o'rgangan bilimlari bilan ish jarayonida to'liq foydalanadilar. Qo'nimiq tumani kasb hunar maktabi jamoasi ham tashabbusli budjet loyihasining iyul oyida o'tkazilgan ikinci bosqichida 980 million so'm mablag'iga ega bo'ldi. Hozirgi kunda ushbu mablag'lar hisobiga 3 to'plam zamonaviy kompyuterlar sinfi, kimyo, fizika laboratoriya xonasi uchun laboratoriya jihozlari to'plami, axborot resurs markazi, moddiy texnika bazasi va kitob fondini boyitish uchun badiiy adabiyotlar jamlanmasi, sport jihozlari to'plami hamda madaniy ma'rifiy tadbirlarni amalga oshirish uchun faollar zalimimiz uchun kerakli jihozlarni olishni rejalashtirganmiz. Amalga oshirilayotgan bu kabi sa'y-harakatlar zamirida professional ta'lim muassasalarida samaradorlikka erishish, o'quv amaliyotlarini sifatli tashkil etish orqali mehnat bozoriga malakali mutaxassislarni yetkazib berish, yoshlarning bandligini ta'minlashdek maqsad mujassam.